1945-yil Nyurnberg sudi bu dunyo tarixidagi eng katta voqealardan biri hisoblanadi. Aynan shu sudda German fashist hukumatining eng mansabdor shaxslariga hukm o'qiladi. Ularning ko'plariga og'ir qamoq jazolari qo'llanilgan bo'lsa, yana boshqalari bo'lsa Qo'shma Shtatlarga surgun bo'lishadi. Lekin bu sudda bir odam yetishmasdi. Aynan shu ishlarning sababchisi Ikkinchi jahon urushini boshlab bergan inson Adolf Gitler. Gitlerning boshini barcha istar edi. Eng kichik askardan tortib Stalingacha. Lekin afsuski u hech kimga nasib etmadi. Rasmiy manbalarga ko'ra u Berlin qamali paytida o'z joniga qasd qiladi. Norasmiy manbalarga ko'ra u boshqa ko'pgina natsist elitalari kabi Janubiy Amerikaga qochib ketishga muvaffaq bo'ladi. To'g'rirog'i Argentinaga. Keling, hammasiga bafurja to'xtalamiz. 1945-yil 30-aprel Berlin Sovet askarlari tomonidan tor-mor qilinyapti. Gitler esa bu vaqtda o'zining Berlindagi Führer bunker deb nomlangan bunkerida u erishgan hamma narsasi o'z yakuniga yetganini tushunib yetadi. Hamma narsasidan ayrilgan Gitler bilan ba'zi natsist amaldorlari va uning ma'shuqasi Yeva Braun yashirinishgan edi. 1945-yil 29-aprel kuni, ya'ni Gitlerning o'limidan bir kun avval, Gitler va Yeva rasmiy tarzda turmush qurishadi. 30-aprel kuni bo'lsa, ular birga o'zlarining jonlariga qasd qilishadi. Murdalarni German askarlari bunker atrofiga olib chiqishadi va ularni benzin yordamida yoqib yuborishadi. So'ngra murdalarni yerga ko'mib yuborishadi. Oradan biroz vaqt o'tib, aynan shu yerdan sovetlar jasadlarni qayta chiqarib olishadi. Jasadlar bilan birga ikki ovcharka zotiga mansub itlarni ham. Qolgan ma'lumotlar Sovet arxivlari xronologiyasi bo'yicha davom etadi. Ya'ni 2-may kuni askarlar Gitler bunkerini ishg'ol qilishadi. Uning ofisidan bo'lsa, qon izlarini topishadi. Bir necha kun o'tgandan so'ng bunker atrofidagi bog'dan ikki odamning jasadini topishadi. Ular tanib bo'lmas darajada yomon ahvolda edi. Murdalar bo'lsa, ekspertiza uchun laboratoriyaga yuboriladi. Natija esa butun olamni shokka tushira oluvchi xabar edi. Bular Gitler va uning rafiqasining murdalari bo'lgan. Lekin aynan shu yerda g'ayrioddiy hodisalar ro'y berishni boshlaydi. Boshchanoq va dentyalarni qo'lga kiritgan sovetlar uni qo'lga kiritganliklarini barchadan yashirishadi. Stalin bo'lsa ittifoq vakillariga Gitler Ispaniya yoki Argentinaga qochib ketganligini aytadi. Nima bo'lganda ham Gitlerning o'limi rasmiy tarzda 1956-yil Germaniyaning yangi hukumati tomonidan e'lon qilinadi. Lekin shunday bo'lsa ham CRU va FBR Gitlerning orqasidan yarim asr davomida borishadi. Lekin natijalar shunchaki topilmaydi. Bu 2017-yilgacha davom etadi. Aynan shu yilda fransuz olimlari Rossiyadagi Gitler suyaklarini o'rganishadi va amin bo'lishadiki, bu suyaklar Gitlerga tegishli. Qanday deysizmi? Tishlar yordamida. Aynan bosh suyaklardagi tishlar Gitlerniki ekanligi aniq bo'ladi va tishlar Gitlerniki bilan 100% to'g'ri keladi. Lekin bu yerda bir lekini bor. 2009-yilda antropolog olim Nick Belantoni Gitlerniki deb etilgan suyaklarni o'rganadi va bu suyaklar Gitlerniki emas, balki 40 yoshlar atrofidagi ayol jinsiga tegishli insonning suyaklari ekanligini tasdiqlaydi. Shu bilan hozir Gitlerni qiz bola bo'lgan deb aytishimiz mumkinmi? Afsuski yo'q. Shunchaki bu tadqiqotga hech kim ishonmaydi va Belantonining teoriyasini deyarli barcha olimlar rad etadi. Chunki avvalambor bu suyaklar Gitlerning suyaklari ekanligiga hech kim ishonmas edi. Keling endi Gitlerning qochishi mumkin bo'lgan variantlarni ko'zdan kechiramiz. O'zi ular bormidi? Nazariy jihatdan olib qaraganda ha, lekin shunday bo'lsa ham bu AQShning yordamisiz imkonsiz edi. Endi Gitlerning vazifasi AQShning o'z qochqiniga ko'ndira olish edi. Buning uchun Gitler AQShda mavjud bo'lmagan, lekin Gitlerda mavjud bo'lgan nimadirni yoki nimadirlarni va'da qilish kerak edi. Shunday narsalar bormidi? Ha, shunday narsalar bor edi.
Birinchisi bu oltinlar, ya'ni Gitler va fashist Germaniyasi aynan Ikkinchi jahon urushida Yevropaning deyarli barcha oltinlarini yig'ib olishadi va ularda misli ko'rilmagan boyliklar to'planadi. AQShga bo'lsa doimo pul kerak. Ikkinchisi bo'lsa Gitlerning sirlari. Tarixiy yondashadigan bo'lsak, aynan AQSh va Buyuk Britaniya yordamida Gitler fashist Germaniyasining hukmronligiga kela olgan hisoblanadi. Lekin bunda AQShga Gitlerni tirigidan ko'ra o'ligi ko'proq manfaatliroq edi. Uchinchisi harbiy qurollar. Aynan Germaniya o'sha davrdagi eng qudratli armiyaga ega davlat edi. Ularning harbiy qurollari bo'lsa, nafaqat Rossiya, balki AQShni ham ortda qoldirar edi. Va Germaniyada bir proyekt bor edi. Bu proyekt atom bombasi deb nomlangan. Ha, aynan Germaniya AQSh va Rossiyadan atom bomba yaratish bo'yicha ancha ilgarilab ketgan edi. AQShga bo'lsa bu qurol suv va havodek zaril edi. Germaniyada bo'lsa bu qurol haqida ma'lumotlar va kerakli resurslar bor edi. Ya'ni uran. Aynan AQShga uran nihoyatda kerak edi. AQShda bo'lsa faqatgina bir dona atom bombasi uchun uran mavjud edi. Lekin 2 oydan so'ng ular shu bombani Nagasakiga tashlashadi va ikkinchisini Hirosimaga. Is filmed from a super fortress many miles away. Beneath that sinister pall of smoke, the world's most destructive force has been unleashed, with what results we know only too well. Nima bo'lganda ham Gitler Argentinaga qochib keta oldimi yoki o'z joniga suiqasd qilganmi? Bir narsa aniq, u hozir oramizda yo'q. Mani shaxsiy fikrimcha, u o'z joniga qasd qilgan. Stalinning tepadagi gaplari bo'lsa shunchaki G'arb va AQShni ustidan kulish bo'lgan. Hattoki SRU ham Gitlerning o'limini tasdiqlagan. Shunchaki o'ziga amin bo'lish uchun u uni qidiruvini davom ettirgan. O'zingiz ham o'ylab ko'ring. Gitler o'z xotinining murdasini tashlab ketardi, lekin o'z itlarini emas. Bu faktga nima deysiz? Videomiz sizga manzur kelgan bo'lsa, unga like bosing va bizga obuna bo'lib qo'ying. Bundan da qiziqarli videolar hali oldinda.